O'zbekiston Mehnat vazirligi deb ataluvchi idora matbuot kotibi Sardor Abduqunduzov Ozodlik bilan suhbatda bunday strukturaviy o'zgarishlar vazirlikka ishsizlik va bandlik muammolari bilan ko'proq shug'ullanish imkonini berishini aytdi. Ijtimoiy sohaga oid hamma masalalar Sog'liqni saqlash vazirligiga o'tadi. Mehnat qonunchiligiga oid narsalar hammasi Mehnat vazirligida qoladi. Bu qachondan bo'lyapti endi? Qachondan kuchga kiradi? 22-dan farmonga imzo chekildi. Endi bir haftaning ichida farmonda ko'rsatilishi bo'yicha hukumat o'zining takliflarini, chora-tadbirlar rejasini ishlab chiqish kerak, shunda aniqroq bo'ladi. Endilikda pensiya, ijtimoiy nafaqalar va boshqa to'lovlarni belgilash vazifalarini O'zbekiston Respublikasi Moliya vazirligi qoshidagi pensiya jamg'armasining tegishli hududiy bo'linmalari amalga oshiradigan bo'ldi. O'zbekiston Moliya vazirligi matbuot xizmati mulozimi mazkur o'zgarishlarning nafaqa berish tizimiga qanday ta'siri haqida hozircha izoh bera olmasligini bildirdi. Hali endi chiqdi-da u. Unga hali qarorlar chiqadi aka tayga. Ukazni o'zi chiqdi, farmon o'zi chiqdi-ku. Vazirlar mahkamasiga muddat berilganki ishlab chiqarish bo'yicha. Endi bu qanaqa o'zgarish bo'ladi keyin? Uni anig'ini bilmaymiz aka, hali endi chiqqandan keyin aniq bo'ladi. O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligi matbuot xizmatidagilar esa O'zbeksiston prezidenti qaroridan mutlaqo xabarsiz ekanliklarini aytishdi. O'zbekistonda pensiyalarning kechikishi, ishsizlik, mehnat qonunchiligining buzilishi bilan bog'liq muammolar yillardan buyon mavjuddir. Hukumat ana shu muammolarni yechish, nafaqaxo'rlarga pensiyalarning vaqtida berilishini ta'minlash, ijtimoiy muhofazani takomillashtirish, bandlik muammolarini hal etish maqsadida bu o'zgarishlarga qo'l urganini aytmoqda. Lekin tahlilchilar vazirlikdagi strukturaviy o'zgarishlar yo'li bilan bu muammolarni hal etib bo'lmasligini aytishadi. O'zbekistonlik taniqli jurnalist Sharof Uboydillayev vazifalarning vazirliklar o'rtasida qayta-qayta taqsimlanishi aslida tashvishlanarli hol ekanini ta'kidlaydi. Bizga oq vazirlik oq saroydan keladimi, qora saroydan keladimi, farqi yo'q. Qaysi tashkilotda pensiya nima shakllanishi bu juda bosh vazifa emas, bizni qaysi vazirlikka birikib qo'yishi. Poytaxtdagi pensiya ta'minoti mana shu ahvolda ekan. Uni u yoki bu vazirliklarga futbol qilish kerak emas. Buni muhokama qilish kerak. Xalq nazoratini ro'yobga chiqarish kerak. Toki hukumat xalq tomonidan nazorat qilinmas ekan, bunday hukumat birinchi navbatda g'irromlar, o'g'rilar va oligarxlar tarafida bo'ladi. Afsuski bugun biz buni to'la guvohi bo'lib turibmiz. O'zbekiston Mehnat vazirligi rasmiylari o'tgan haftada mamlakatda ishchilarga oyliklarning kechiktirilishi, mehnat qonunchiligining eng keng tarqalgan buzilishi bo'lib qolayotgani, shuningdek ish beruvchining mehnat shartnomasini noqonuniy ravishda to'xtatishi va e'lon qilingan bo'sh o'rinlarga ishga qabul qilmaslik hollari ko'p uchraydigan muammo ekanini tan olib chiqqandi.